Assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilari. Mana, stol stullarimiz tayyor bo'ldi. Hozir bu stol stullarimiz Pop shahriga ketyapti. Bittasi мокрый rangda, bittasi коричневый da, ochrog'ida. Xurmo rang ham deyishadi buni. Nihoyatda, mana, каленый oyna, sinmaydigan oynada. Sifatlari nihoyatda yaxshi, chiroyli. Xo'p, mana bunisi серый rangda. Мокрый, buni ham to'qimlari nihoyatda yaxshi. Mana, to'qilganlari juda chiroyli to'qilgan. Oynalari ham o'ziga yarashib turibdi. Bu hozir sotildi, ikki komplekt. Mana ko'rinishi. Emblemalari, mana, G'urimsaroy stol stullari, telefon nomerlarimiz ham bor. Xo'p, bizni manzilimiz Namangan viloyati, Pop tumani, G'urimsaroy qishlog'i, shuni tepasida Patr bozor. Bir tomon Toshkent, bir tomon Namangan yo'nalishida. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerlarimiz 94 680 38 77. Telegram kanallarimiz ham bor. Buni narxi 2 million 300 ming. Oltitaligi. Agar bizga yaqinroq joyda bo'lsalaring, бесплатный доставка qilib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.